g'alabalarni yutib olishni xohlasanglar, bu videoni oxirigacha ko'ringlar. Darknet, pauza va uyqu challenge'larimizni ko'rgan bo'lsangiz kerak. Endi esa navbatdagi masshtabli videomizni Anhor parkida suratga olmoqchimiz. Chunki Anhor parki bu yili 10 yoshga to'ladi va bizning yangi videomizga qatnashmoqchi bo'lgan odamlarga 3 ta shartimiz bor. Birinchisi, hozirroq mana shu videoga like bosing. Ikkinchisi, mana shu videoni hamma yaqin do'stlarga jo'natib qo'ying va 3-sharti 8 va 9 avgust bo'lib o'tadigan Anhor parkining katta tadbiriga kelib, 100 dan ortiq muzqaymoqlarni tatib ko'ringlar. Chunki Anhor parkida 8 va 9 avgust kunlari katta bayram va muzqaymoq partiya bo'lib o'tadi. Va bu yerda Munisa Rizayeva, Shahriyor va Benom guruhi o'z qo'shiqlarini sizlar uchun aytishadi. Va endi esa eng muhim joyi 8 avgust 19:00 da men ham sahnaga chiqaman va obunachilarim hammasini yig'ib, o'sha yerda ular bilan interaktiv o'yin o'tkazaman. Va aytgancha, sizlarga qaraki, o't nafaqat men, balkim Komol Qahorov ham bizlar bilan birga bo'ladilar. O'sha kuni sahnani birgalikda yondiramiz, sizlarga tayyorlab qo'ygan sovg'alarimiz ham bor. Va eng qizig'i, mana shu tadbirga kelgan odamlarning ichidan o'zimni yangi YouTube videomga qatnashadigan ishtirokchilardan tanlab olaman. Va bundan keyin esa Anhor parkini 10 yilligiga mo'ljallangan multfilmni ham bemalol ko'rishingiz mumkin. Xullas, yaqinda bo'lib o'tgan fan streshiga kelolmagan obunachilarim uchun bu zo'r imkoniyat. 8 avgust 19:00 da hamma obunachilarimni kutaman. Yana bir marta Anhor parkiga yig'ilib, bitta Omonxonni aktivini ko'rsatib qo'yaylik.